Do'stlar, bugun sizlarga yo'lbars muchalda tug'ilganlar qanday xislatlarga ega bo'lishlari haqida aytib o'tamiz. Ushbu yillarda tug'ilganlar yo'lbars muchalda tug'ilganlar hisoblanadi. Yo'lbars muchalda tug'ilganlar boshqalardan kuchli va matonatli ekanliklari bilan ajralib turishadi. Ushbu muchaldagilar tabiatan kurashuvchan, qo'rs va o'zbularmon bo'lishib, ko'zlagan rejalari uchun o'zlarini qurbon qilishga ham tayyor bo'lishadi. Yo'lbars muchalda tug'ilganlar yashaydigan uyga o'g'ri tushmasligi, suv va o't balosidan xoli bo'lish holatlari ko'p kuzatilgan. Bu muchaldagilarning o'zlariga xos kuchli jihatlari shundaki, ular favqulodda vaziyatlarda qat'iy qaror chiqara olishadi va o'ylab o'tirmasdan dadil harakat qilishadi. Yo'lbars muchaldagilar hech kimga ishonmaydilar va doimo oldinda yurishni xush ko'radilar. Yo'lbars muchaldagi erkaklar. Yo'lbars yilda tavallud topgan erkaklar yarq etib ko'zga tashlanadigan, ehtirosli, jo'shqin va kuchli shaxslar sanalishadi. O'z tabiatlariga ko'ra ular cho'rtkesar, o'jar, o'z fikrida qat'iy tura oladigan, qaysar va kurashuvchandirlar. Ular boshqa birovlarga ishonmaydilar. Tavakkalchiliklari ham bor. Pul bilan bog'liq masalalarga u qadar qiziqmasalar-da, o'z boyliklarini tejab tergab sarf qilishni yaxshi biladilar. Mazkur muchal sohiblari juda ham sezgir, hissiyotli bo'lib, sevgi bobida kamdan-kam hollarda baxtli bo'la oladilar. Yo'lbars muchaldagi ayol va qizlar. Ushbu muchaldagi ayollar ko'plab hayotiy sarguzashtlarni boshlaridan kechirishlariga to'g'ri keladi. Ular oilada o'zlarining erkinliklarini saqlab qolishga intiladilar. Mazkur muchal sohibalari erkaklardagi qat'iylik va o'zlariga bo'lgan ishonchni qadrlaydilar. Yo'lbars muchaldagi ayol va qizlar sevgi bobida juda ham jo'shqin va qizg'in bo'lib, umr yo'ldoshidan o'ziga nisbatan munosib ravishda munosabatda bo'lishini talab etadilar. Oilada yo'lbars muchaldagi ayollar bag'ri keng, saxiy, oilaparvar bo'lishib, ro'zg'or ishlarini va mehmon kutishni qoyillatishadi.